Salom do'stlar. Bu videoda siz bilan Tojikistonga yo'l olamiz. Tojikiston Pomir tog'i etagida joylashgan O'rta Osiyodagi davlat bo'lib, O'zbekiston, Qirg'iziston, Afg'oniston va Xitoy bilan chegaradosh. Hududi 141 400 kvadrat kilometr va u O'rta Osiyodagi eng kichik davlatdir. Aholisi 9 milliondan oshiq. Xalqaro valyuta fondi hisobiga ko'ra, 60%ga yaqin aholi kuniga 2 dollardan kam pulga yashaydi. Yashash darajasi reytingida Tojikiston 101 o'rinda. Mamlakatda ish kam, bo'lsa ham maoshi juda past. Bugungi kunda davlatda o'rtacha oylik 140 dollardir. O'rtacha nafaqa 35 dollar. O'rtacha umr ko'rish 71 yosh. Mamlakat iqtisodi xorijda ishlaydigan fuqarolarga juda ham bog'liqdir. Tojikistonning xorijda ishlaydigan fuqarolari umumiy soni 1,5 milliondan ortiq. Xalqaro valyuta fondi ma'lumotiga ko'ra, ular har yili mamlakatga 4 milliard dollarga yaqin pul yuboradi. Shundan 90%dan ortig'i Rossiyadan jo'natiladi. Tojikiston agrar sanoatlashgan davlat va katta iqtisodiy kuchiga qaramay, hozir dunyodagi rivojlanmagan davlatlardan biri. Mamlakatning 93% hududini tog'lar tashkil qiladi. Davlat tili tojik tili. Keng tarqalgan din islom dini. Poytaxti Dushanbe shahri. Ko'plab tashkilotlar xususiylashgan. Xorijiy investitsiya asosan tog'kon metallurgiyasi va tekstil sohasiga kiritilgan. Tojikiston hududida kumush, oltin, temir, qo'rg'oshin, osh tuzi va boshqa qazilmalar yirik konlari mavjud. Ammo tog'li hududlar relyefi sabab ularni qazib chiqarish mushkul. Qishloq xo'jaligi asosiy sohalari paxta, ipak, meva yetishtirish va uzumchilik. Tojikiston suv energetikasida katta imkoniyatlarga ega. Suv energiya resurslarining umumiy hajmi 527 milliard kilovatt soatga tengdir. Bu davlatni elektr energiyasi bilan eng yaxshi ta'minlangan mamlakatlar qatoriga kiritadi. MDHda Tojikiston bu borada faqat Rossiyadan ortda qoladi. Nurek gidroelektrostansiyasi o'z vaqtida eng baland to'g'on sifatida Ginnesga kirgan. Uning balandligi 304 metr. Ammo 2013 yilda Xitoylar Zinpin GESini ochishdi. GESning balandligi 305 metr. Bor yo'g'i 1 metrga baland va endi Nurek GES 2-chi o'rinda. Iqtisodni rivojlantirish uchun hukumat tomonidan bir qancha choralar ko'rilgan va 4 ta ochiq iqtisodiy zonalar tashkil etilgan. Subyektlar uchun bir qancha imtiyozlar mavjud. Ular soliqdan, bojxona to'lovidan ozod etiladi. Bu zonalarni rivojlantirish uchun barcha ma'muriy ishlar bekor qilingan. Buning ijobiy samarasi bo'ldi. Ammo tikilayotgan investitsiyalar aholining hayot tarzini yaxshilash uchun kamlik qiladi. Dunyodagi eng yirik kumush konlaridan biri Tojikistonning shimolida joylashgan. Xo'ja Mo'min tog'i haqiqiy tabiat tuhfasi bo'lib, turli rangdagi toza tuzlardan tashkil topgan. Uning ranglari kulrang, pushti va firuza. Tog'ning hatto birgina qismi ham butun insoniyatni 100 yillab tuz bilan ta'minlashga yetadi. Geologlarning aytishicha, Xo'ja Mo'minda 30 milliard tonnadan ortiq tuz mavjud. Dushanbe Tojikiston poytaxti, mamlakatdagi eng yirik shahardir. Shahar nomi Dushanba, haftaning birinchi kuni degan ma'noni anglatadi. Bunday nomga sabab nima? Gap shundaki, ilgari shahar o'rnida Dushanba bozor nomli qishloq bo'lgan. Bu qishloqda aynan dushanba kuni bozor bo'lgan. Masalan, qo'shni yakshanba qishlog'ida bozor yakshanbada o'tkazilgan. Bunday nomlar sabab odamlar qaysi kuni, qaysi qishloqda bozor bo'lishini bilganlar. Dushanbe tog'lar orasidagi qulay yerga joylashgan. Shahar chegarasidan 100 metrdan so'ng tog'lar boshlanadi. Shaharning bosh ko'chasi Rudaki ko'chasi. Poytaxtda ko'plab muzey, yodgorlik, teatrlar bor. Ayniqsa milliy muzey o'zgacha. Shahar atrofida sanatoriy va turistik bazalar joylashgan. Ammo asosiy obida shaharning o'zida emas. Undan 20 kilometr uzoqda. Bu Hisor qal'asi, Tojikistonning asosiy obidalaridan biridir. Qal'a mahalliy aholini bosqinchilardan himoya qilish uchun 2000 yil avval barpo etilgan. Hisordan buyuk ipak yo'li o'tgan. Dushanbe markazida 2011 yilda uzoq yillik loyiha ulkan flagoshtok o'rnatildi. 12 ta metal ustundan iborat konstruksiyaning balandligi 165 metr. Unga tikilgan bayroqning uzunligi
60 metr. Og'irligi esa 700 kilogramdan oshiqroq. Bu dunyodagi eng baland flagshtok edi. Ammo 2014-yilda Saudiya Arabistonida 170 metrlik flagshtok o'rnatishdi. Endi Tojikiston 2-chi o'rinda. Xo'jand kattaligi bo'yicha 2-chi shahar. Shahar tarixi qadim yillarga borib taqaladi. U Ahamoniylar davrida ham mavjud bo'lgan. Aleksandr Makedonskiy qo'shini shaharni egallab, uni mustahkamlaydi va Aleksandriya Eshata deb nomlaydi. Xo'jand tarixda yuksak madaniyat, muhim savdo va hunarmandchilik markazi sifatida nom qoldirgan. Shahar Farg'ona vodiysining g'arbiy qismida, Sirdaryo bo'yida joylashgan va barcha tarafdan tog' bilan o'ralgan. Xo'jandda Farg'ona vodiysi faxrlanadigan juda ko'plab mevali bog'lar bor. Shaharda tarixiy obidalardan Shayx Muslihiddin maqbarasi, Masjidi Jomi va Xo'jand qal'asi mavjud. Zarafshonning chap qirg'og'ida joylashgan Panjikent dengiz sathidan 900 metr balandlikda joylashgan. Bu shahar Tojikistonning eng e'tiborga molik tarixiy shaharlaridandir. U qachonlardir So'g davlatlaridan birining poytaxti bo'lgan. Bu yerda arxeologlar ko'plab uylar, maqbara va saroy devori yozuvlarini topishgan. Panjikent nafaqat tarixiy yodgorliklar bilan, balki Zarafshon bo'yidagi dam olish maskanlari bilan ham mashhurdir. Panjikentdan 37 km uzoqlikda Mozori Sharif qishlog'ida 14-asrga oid Muhammad Bashoro maqbarasi joylashgan. U zot olim va hadis bilimdoni bo'lgan. Tojikiston iqlimi subtropikka yaqin. Keskin kontinental, past vodiylarda yaxshigina issiq, yozda harorat 30 darajadan oshib, tog'larning o'rta darajasida harorat o'rtacha issiq, harorat 0 dan 14 darajagacha, yuqori tog'li hududlarda esa harorat yaxshigina past, hatto iyulda ham harorat plus 3 darajaga arang yetadi. Tojikistonning asosiy boyligi betakror tabiatidir. Mamlakat dunyoda alpinizm rivojlangan davlatlar qatoriga kiradi. Har yili mamlakatga 100 minglab odamlar balandligi 7,5 ming metr bo'lgan Tyan-Shan, Fan va Pomir tog'lari cho'qqilarini zabt etgani kelishadi. Pomir Markaziy Osiyo janubidagi va shimolda Himolayga tutashgan tog' tizmasidir. U Tojikiston, Xitoy, Afg'oniston va Pokistondan o'tgan. Pomir Markaziy Osiyodagi boshqa qudratli tog' tizmalari: Hindukush, Karakorum, Kanyulun va Tyan-Shan bilan ham tutashdir. Tojikiston tog' landshafti go'zalligiga Alp tog'lari yashilligi va uning atrofida oqadigan tiniq daryolar o'zgacha hissa qo'shadi. Yozda tog' yon bag'ri turli yovvoyi tog' gullari bilan qoplanib ketadi. Tyan-Shan o'rmonlarida turli xil foydali o'simliklar o'sadi. Bu o'rmonlarda tog' bo'rilari, silovsin, qobon, ayiq, Qizil kitobga kiritilgan noyob qor qoploni yashaydi. Tojikiston hududida minglab tog' muzliklari bor. Ularning eng yirigi Fetchenka muzligi. Xullas, mamlakat asosan tog'dan iborat va alpinizm toqqa chiqishga ishqibozlar uchun haqiqiy sovg'adir. Tojikistondagi asosiy yirik daryolar Amudaryo, Sirdaryo, Vaxsh, Zarafshon, Panj. Qorakol ko'li mamlakatdagi eng katta ko'ldir. Maydoni 80 kvadrat kilometr. U Pomirning shimoliy qismida 3914 metr balandlikda joylashgan. Ko'lning sathi yorqin ko'k rangda. Suvi achchiq sho'r. Shaffofligi 9 metrgacha yetadi. Tabiat go'zalligini asrash uchun Tojikistonda bir necha qo'riqxonalar tashkil etilgan. Eng mashhurlari Beshai Palangon, Romit va Dashtijum. Childuxtaron vodiysi 40 vodiysi degani. Afsonaga ko'ra, vodiydagi 40 ta katta tosh bo'laklari bosqinchilarga cho'ri bo'lishni istamagan 40 nafar qiz bo'lib, ular yaratgandan ularni toshga aylantirishini so'rab yolvorishgan. Mahalliy aholi har yili bahorda bu toshlarni gullar va yorqin tasmalar bilan bezaydi. Agar siz Tojikistonga kelgan bo'lsangiz, albatta bozorlarga boring. Bu yerda siz turfa xil mahsulotni juda arzon narxga olasiz. Yodda tuting, istalgan sharq bozorining eng asosiy qoidasi savdolashish. Bu qoidaga ayniqsa mahalliy aholi amal qiladi. Tojikistondan eng ko'p olib ketiladigan suvenirlar: doppa, ro'mol, paxtalik ko'ylaklar, belbog'lar, kiyim-kechak, gilam va teridan tikilgan mahalliy oyoq kiyimlar. Bu buyumlarning qiymatli ekanligi sabab barchasi mahalliy ustalar qo'l mehnatidir. Allaqanday Xitoy fabrikasi emas. Tojikistonda, ayniqsa qishloqlarda, go'zallikning belgisi tutashgan qalin qoshlar hisoblanadi. Ayrim qizlar ataylab qoshlarining o'rtasini bo'yashadi. Barchaga tashakkur. Video haqidagi fikrlaringizni izohlarda kutib qolamiz. Salomat bo'ling.